Aktrisa Barchin G'ofurova oxirgi vaqtlarda birozgina to'lishganligi sababli ko'pgina mish-mishlarga qolib ketganligi, negativ fikrlar yozayotganliklari oqibatida plastik amaliyotga qo'l urgani haqida video tayyorladi. Oshqozon kestirish operatsiyasini boshdan o'tkazayotgan aktrisaga biz ham sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Assalomu alaykum azizlar. Oxirgi paytlarda juda ham Instagramda haqoratli so'zlar, hattoki YouTube'larda ham seriallarim tagida juda ham kommentariyalarda juda xunuk so'zlar yozyapsizlar va men shu qarorga keldimki, o'zimda jarrohlik amaliyotini oshirishni ma'qul topdim. To'g'risini aytsam, bu qarorga kelishim juda ham qiyin bo'ldi, lekin shu amaliyotni o'tkazmasam bu men uchun depressiyaga minus bo'lib qarardi. Bitta narsa aytaman, mayli qanaqa qarisizlar, nima deysizlar bilmadimu, men sizlarni yaxshi ko'raman. Men uchun duoda bo'linglar. Vrachimiz quvvatdan tashib yurganlar. To'g'risini aytsam qo'rqayapman. Lekin oxirgi gap so'zlarmi? Dilimni juda ham og'ritgani uchun shu amaliyotni o'tkazmasam bo'lmaydi deb shifoxonaga tashrif buyurdim. Oldinlari qochib ketdim. Endi esa mana shu amaliyotni o'tkazish kerak deb qaror qabul qilib keldim. Sizlarni yaxshi ko'raman. Oshqozon kichraytirish operatsiyasida qiynalmaymanmi? Qancha besimim ozgina 88. Menga mumkinmi, mumkin emasmi? Chunki ko'p joyda eshitganman, 100 kilodan oshiqroq bo'lganlarga ruxsat berishadi deyshadi. Professor, she's asking about her weight. Her body weight is 88. And many places they refuse to operate her regarding weight loss surgery. So she's concerned about the weight loss it's indicated for her or not. Well, according to the latest recommendation by EFSO and by the European the Association for Obesity, she fits within the criteria for surgery because she tried several modalities of weight loss. She managed to lose weight, but she regained. The latest recommendation in 2023, she fits within this category, the category the people that failed other modalities of weight loss. Xalqaro semizlikka qarshi federatsiya tafsilotlariga ko'ra, rekomendatsiyalariga ko'ra, hozirda 88 kilo ham operatsiya ko'rsatma hisoblanadi, lekin bu yerda boshqa faktorlar ham rol o'ynaydi. Ya'ni ko'p marotaba ozishga harakat qilgan insonlar yoki umuman ozolmaydigan insonlar yoki insulin rezistentlik paydo bo'lgan insonlar, shularning ham hammasi ko'rsatma bo'lib hisoblanadi operatsiyaga. Endoscopy is good. Everything is okay here. There is no ulcers, no erosion. Doktorimiz kalagramma qolgan hamma narsalari epiga, uyqu kardiografiya doktorimizning konsensus hamma sport chiqildi. Operatsiya qarshi ko'rsatma aniqlanmadi. Operatsiya qoshi bo'ldi. Anesthesia clears her. There is no contraindication from our anesthesia side. Doctors are good and ECG all normal. So she is clear for operation. Okay, then we already consulted with her for all the options and inshallah tomorrow will be surgery. Inshallah, and plastic surgery team, they will follow case where possible. Skin redundancy. Inshallah. Ciao. Inshaalloh natija yaxshi bo'ladi, qo'rqmang operatsiyadan. Operatsiya yaxshi o'tadi, yaxshi xirurglar o'zim tavsiya qildim sizga. Inshaalloh yaxshi natijaga erishasiz, xursand bo'lasiz. Rahmat. Natijani ko'rish uchun shoshayotgan bo'lsanglar, bizni kuzatishda davom etinglar, chunki baribir professional insonlarning oldida professional natijalar bo'ladi.